Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz FIFA o'ynaymiz. Bu o'rtog'imning akkaunti. Hamma salom, bolalar, man Rassom Zuhurdan. Bugun Zubayr o'rtog'im akkauntimni kuchaytirib beraman dedi. Endi necha ish qilib berar ekan, ko'ramiz. Давай, bolalar. Birinchi VS atak o'ynaymiz. Hamma ko'ryapsizlar, bekorga obuna va layk bosib qo'yinglar, iltimos. 100 tagacha chiqishimiz kerak. O'rtog'im blogerlik qilyapti. Давай. Bu akkauntini ko'rsatinglar. Endi barcha hech narsa qilmaysizlar. Mana akkaunti. Man bu anaqa video uchun barcha qo'ydim. Bu video uchun barchachiligi keyingi safar ertaga yana bitta stream qilishi ham mumkin. O'shaning uchun hammanglar kuzatinglar. Hop, hozir biz erta ko'ramiz. Давай. Mani Ishni video bor ekan. Mani akkauntim kuchliroq, ozgina kuchli bo'lganiga har doim anu obishi baland odamlar tushadi. Buni ham hisobga olganda ja bunaqa yaxshida o'ynashimiz. Anu maqsadim bor, mana shu 2026-yilgacha sostavimni 114 qilish niyatim bor. Yaxshi, Zuhriddin. Bizada bitta gol bo'lishi mumkin. Xavfli vaziyat. Ну, Zubayr o'zini sostavi bor. Barsa Madrid. Yozib qo'yinglar Barsa Madrid deb. Ertaga akkauntimni Zuhriga ertaga akkauntimni ko'rsataman sizlarga. Mana shu kanalda stream bo'ladi. O'zim akkauntimni bajaraman. O'zim akkauntimni nechiligini ko'ra olasizlar. Bolalar, Zubayr o'zini YouTube kanali nomi nima edi? Man YouTube kanalim yo'q, qilganman, o'chib ketgan. Unda 1000ta, 2000ta obunachi bo'lgan. O'shaning uchun bu akkauntimizni qo'llab-quvvatlab turinglar, iltimos. Bolalar. Obuna va like bo'lib qo'yinglar. Bolalar, buni Zubayrga agar telefonni bersa, man anaqa ochib bermoqchiman akkaunt. O'sha man o'zim ko'pincha video olib video qo'yaman-da. O'shani hisob uchun menda ja unaqa obunachi zo'r emas. Zo'r emas, bolalar. Bolalar. Lekin Mana Zuhriddin o'rtog'im gapirayotgan bu mana shu akkaunti, buni akkaunti 111 ili buni YouTube kanali. Men ertaga stream biz ikkalamiz mana shu YouTube kanalida stream qilamiz. Hamma ko'rsin, iltimos, like va obuna bosib qo'yinglar. Bolalar, stream qilolmasa, video qo'yamiz. O'shani ko'rib faqat obuna, like bosib bu tashlaylar. Like, podpisat, bolalar, Podpisat. Adashib ketdim, uzr. Like, spasiska. Obunaga bosh kalla qo'yinglar. Давай, Давай, bolalar, bolalar, sizlarga sizlarga ishonamiz. Bolalar, ertaga men o'zim akkauntimda o'ynayman. Mana Zuhriddin ham hali ham yonimda bor. Ertaga mana shu kanalda, YouTube kanalida olamiz video. Faqat buni akkaunti yoki bu akkaunti yoki u akkauntda ertaga soat to'rt yarimda stream boshlaymiz, bolalar. Hamma ko'rsin. 4:30dan 5gacha yarim soat o'ynaymiz, bolalar. Hamma stream ko'rsin. Obuna va like bo'lib qo'yinglar. Iltimos, bolalar, bizani ham akkaunt kuchaytirib qo'yinglar. Yoki ertaga mana shu 111 obushli akkauntda o'ynaymiz. Yoki mani akkauntimda 114li akkauntda o'ynaymiz. Bolalar, Yana bilmadim, 114mi, sir bo'lsin bu. 112 bo'lishi mumkin. Bolalar, shuncha qotgan mehnatimizni ana musirga tashlab yubormanglar faqat. O'sha men aytganimdek, like-ga musht qo'yasizlar, podpisatga kalla qo'yasizlar. Iltimos, bolalar, qilgan mehnatlarimizni qilinglar. Mayli, sizlar uchun mana bitta barcha, mana sizlar uchun. Mana bitta real bola, realchilar bilan barchachilar qalay. Mana akalar. Sizlarga ma'lum. Давай, bolalar, sizlarga ishonaman, подписаться, layk bosib qo'yinglar. Ertaga juma kuni yoki payshanba kuni sizlar uchun 110, mana sizlar uchun juma kuni, payshanba kuni ham video qilamiz. Stream yoki video qilamiz. Agar anaqa mozaikamiz ko'p bo'lsa, payshanba yoki juma kuni Husanov olamiz mana bu yerda. Va'da bera olmayman, lekin olishimiz mumkin, bolalar. Chunki bizada harakat qilamiz-da, mana bolalar. O'zimizga harakat qilamiz, mana bolalar. Mana bu yerda Husanov olamiz, bolalar. Mana. Bola, shuncha qilamiz mehnat. Kuniga man o'ynayman 1 soat, 2 soat, 1,5 soat o'ynayman. Shu qilganimizdan ham mehnati ko'ryapman, bir tiyin bo'libdi, bola. O'shanga o'sha gapim подписаться kalla, laykka musht. Давай, bola. Ну, Zubayr, agar Zubayr telefon chiqsa, o'zim videoga olib qo'yaman, chunki Zubayr akkauntni ochib olganimizdan keyin o'sha nomlarni qo'yib, o'sha nicknamelarni qo'yib olib, sizlarga yozib qo'yaman kommentga, bitta videoni komment, balki hammasini kommentiga yozib chiqishim mumkin. Agar ismini Zubaysiyga qo'ysangiz, Zubaysiyga qo'yib yozamiz. Shunaqa qilib, bola, ну, нормальный bo'ladi. Давай, bolalar, sizlar uchun поддержка qilamiz. Mana bizada 151 bor. Juma kungacha ko'p qilamiz. Mana extra time ham, agar ertaga streamda, xudo xolasa, ertaga yoki indinga stream 4:30da boshlaymiz. Ertaga stream yoki video olamiz. 4:30da boshlaymiz, bolalar. Hamma obuna va layk bossin. Давай, bolalar, sizlar uchun videoni shu paytda tugatamiz. Uzr, bolalar. Ertaga 4:30da video yoki stream qo'yamiz. Hamma tomosha qilsin. Shu bilan videomiz yakuniga yetdi. Obuna va layk bosib qo'yinglar. Давай.